Шахбоз Каримов представляют. O'g'lim, sigaret chekyapsanmi? Yo'q, dada, chekkanim yo'q, chekkanim yo'q. Man san iflosni shuni ham dada katta qilganmidim. Nimaga chekasan, nimaga? Просто og'zim sasigan edi, og'zim kilo ketdi. Nima? Og'zingdan hid kela, qanaqa hid kelyapti, o'g'lim, qanaqa? Shunga sigaret chekasan? Yo'q, aroq ichgan edim, aroq hidi bor edi, shu kesimlik sigaret chekyapti edim. Aroq? Voy, 40ga kiribman, aroq ichmadim, sigaret chekmadim, san aroq ichyapsanmi? Voy, o'g'lim. Voy, odamlar, mani o'g'lim алкаш bo'lib qolibdi. Алкаш bo'lib qolibdi-da. Yo'q, dada, yo'q. Aroq ichmayman, aroq. Shu anavi siqilganimdan ichgan edim. Ozgina siqilganimdan bir piyola. Mana qimor o'ynab. Nima? Qimor? Qimor o'ynab yutqazib qo'yib siqilgandim. Qimor o'ynayapsanmi, o'g'lim? Voy. Nima qilding? Nimaga qimor o'ynaysan? Nima ekan sani? Yo'q. Diskotekaga qizlarga borgan edim. Qimor o'ynagan. Nima? O'g'lim, sen shunaqangi joylarga boryapsanmi? Shunaqa iflos bo'ldingmi? Voy, бля. Man sendan bunaqa ishlarni kutmagan edim. Bunaqa ishlarni kutmagan edim. Yuragim mazasi qochdi. Yuragimni mazasi qochdi. Ah, doktorga ket. Dada, nima qildi? Qani, faqat aytsin, mana shu mana. No.